Bugun ajoyib bir xonadonimiz обзор iga keldik. U Tower 27 qavatli bu xonadonimiz 6 qavatida ajoyib mualliflik ta'miri bilan yangi kvartiramiz sotiladi. Va обзор ni siz bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Ikki xonali premium darajadagi ko'chib kirishga tayyor xonadonimiz mualliflik dizayn loyihasi asosida rejalashtirilgan va to'liq jihozlangan. Barcha texnikalari Bosch firmasidan. Santexnikalarimiz premium lyuks santexnikasi bo'lib, Franke firmasidan. Buyurtma asosida kvartirada o'rnatilgan shpon mebellar shu xonadon uchun maxsus dizaynga moslab Moskvadan olib kelingan yumshoq divan Bokarum firmasidan va mehmonxonamiz yana bir asosiy ko'rki dizaynerlik televizor. Xonadonimiz barcha dekoratsiyasi va interyer bezaklari Zara Home va Muda Conceptdan buyurtma qilingan. Har bir detal uslub, nafosat va zamonaviy estetikani aks ettiradi. Umumiy maydoni 72 kvadrat metr bo'lgan bu premium kvartiramiz bo'ylab issiq pol tizimi ulangan. Darvoqe, pollarimiz yong'inga va namlikka chidamli. Germaniyadan laminat firmasi maxsus mastikaga yotqizilgan. U sizga uzoq yillar davomida xizmat qiladi. Sifat, qulaylik va uzoq muddatli investitsiya barchasi bir joyda. Bu taklifimiz sizga qiziq bo'lsa, biz bilan albatta bog'laning.